Uylaringni чётко holatda isitib beradi. Mana shu ikkitasi ixcham, kichkina размер imiz, 50 santimetrga 1 metrlik, 4 ga 3, 4 ga 4 xonalar bemalol isitib bera oladi. Kuniga 12 ming so'mgacha tok расход qiladi har biri. Samarqand shahar, Ulug'bek. Samarqand Ulug'bekka chiqarib beryapmiz. Ikkitasi bir joyga, aptekaga qo'yishadigan ekan. Mana qishda g'amini yozda yeyishyapti. Ko'rishlaring mumkin. Hamma yog'i original, чётко holatda bo'ladi. Ham desa, bu hozir скидка da доставка sini ham bepul, mutlaqo bepul qilib beryapmiz. O'zimizga aloqaga chiqaverasizlar. Ushbu ekrandagi telefon nomerlarda WhatsApp, Telegram bor. Sizlar dunyoni qaysi nuqtasida bo'lishingizdan qat'iy nazar, uyingiz O'zbekistonda bo'lsa, biz, Xudo xohlasa, tez kunda yetkazib beramiz. Barchaga omad, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bir donadan layk bosib qo'yinglar. Ichidagi тен i toza Italiya bo'ladi. Rossiya radiatorlarimiz. Xudo xohlasa, подвал qilmaydi. Radiatorda o'ziga 10 yillik заводской garantiyasi bor. Тен imizga o'zimiz 1 yil garantiya beramiz. Xudo xohlasa, ixcham, zo'r, чётко holatda. Xohlagan xonangizga ko'chirib olib chiqib, ishlatsangiz ham bo'ladi.